assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari sizlar bilan bugun birgalikda 2023 yil dtm namunasidagi testlar tahlilini 18 tali grammatika qismini ko'rib o'tamiz birinchi savolga diqqat qilsak bu yerda biz ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga o'zgartirib report qilib berishimiz kerak report qilishda biz asosan yordamchi fe'llarni inobatga olishimiz kerak va olmoshlarni belgilab olamiz olmoshlardan keyingi muhim asosiy diqqat qaratiladigan narsa gapning shakli gap darak so'roq yoki inkor shakllariga muhim bu yerda gap so'roq shaklida bo'lganligi uchun biz so'roq gapni darak gap qolipida beramiz ya'ni bunda hovni qoldirib darak formaga o'zgartirsak bu we will find your case shakliga o'zgaradi keyingi qiladigan ishimiz biz o'zlashtirma gapdagi muallif gapini balki muallif gapidir xullas ask say told degan narsalarni hisobga olishimiz kerak agar ular hozirgi zamonda bo'lsa zamon o'zgarmaydi agar ular o'tgan zamon formasida tursa zamoni bir orqaga suriladi demak biz we will find your case-ni wey zamondan bitta orqaga sursak ni would deb aytishimiz kerak shuning hisobiga a variant xato hisoblanadi negaki bu yerda will so'zi o'zgarmasdan qolgan chunki asket o'tgan zamonda va villning mos kelishi nomutanosib shu sababli biz a variantni to'g'ri javoblar sirasidan chiqarib tashlaymiz rangga belgilab qo'yamiz b variantda varianti ga o'zgargan demak bu variant tursin s variantda would shakli bor demak bu ham tursin d variantda esa would tushib qolgan yordamchi fe'lning tushib qolishi esa ushbu holatda xatolikni keltirib chiqarmoqda d variantni ham ustiga chizib qo'yamiz xato tariqasida endi bizda b hamda C javoblar qoldi biz so'roq gapni darak gap qolipiga o'zgartirsak quyidagicha bo'ladi deb de, yuqorida aytdik ya'ni we will find your case mana shunga o'xshash ok bo'lgan how they would find her javobini belgilaymiz nega chunki bu yerda olmoshni o'zgartirsak Z ga o'zgartirishimiz kerak yorni nega horga o'zgartirildi desangiz ashli женский родda ya'ni qiz bolani bildirmoqda ikkinchi savolga qaraymiz ikkinchi savolda biz vezerni inobatga olishimiz kerak ya'ni vezer o'zidan keyin will shall olib mi mi degan ma'noni bildiradi yoki yana ham eng oson tomoni ga e'tibor qaratamiz hozirgi zamonda hozirgi zamonda kelgan wonder so'zi bilan was provided past simple passive ni had provided past perfect ni kelishi xato bizda a variant va d variant qoldi lekin qoidaga binoan bu yerda wezerdan keyin asosan will plyus filbir formasi ishlatiladi shuning hisobiga biz to'g'ri javob tariqasida d variantni olamiz bu yerda vezer ya'ni tarjima qilsak mehmonxona mehmonxonada shu sochiq menga beriladimi yo'qmi men hayronman deb tarjima qilinadi is provided javobi esa nega noto'g'ri bo'ldi ular hali mehmonxonada sochiq berilish berilmasligini bilmaydi hali ish harakat bajarilmagan Is provided hozirgi zamon bo'lsa doimiy beradi degan ma'no kelib chiqib qoladi mazmun jihatdan ham va grammatik jihatdan ham a variant to'g'ri kelmaydi 3 savol John Gresham'ni inobatga olishimiz kerak ism ismlar bilan kitob so'zi kelsa shubhasiz by predlog qo'yiladi biz to'g'ri javob tariqasida bayni olamiz boshqa so'zni kelishi bu yerda xato 4 savol nuqtalar berilgan joyga e'tibor qaratishimiz kerak va he is to invent shaklida turibdi bu qanaqa formula buni hozir birgalikda qanday ekanligini ko'rib o'tamiz agar ingliz tili qoidasi o'tgan bo'lsangizlar majhul nisbatning eng murakkab formasi bor ya'ni nomi yodimdan chiqdi quyidagicha keladi aytishlaricha aytishlariga qaraganda deb masalan it se set birikmasi bor aytishlaricha degani aytishi mumkin i go to school odamlarning aytishiga qaraganda men maktabga boraman mana shu birikmani o'zgartirib bermoqchi bo'lsam men gapning egasi ya'ni mana bu yerdagi i go to scholdagi egani gap avvaliga chiqaraman va i satni olib i dan keyinga joylashtiraman i dan keyinga joylashsa i am said bo'ladi bu yerda kelgan present simple zamondagi go ni men to plus fe'l bir shaklida yozishim kerak i am said to go bo'ladi tarjima esa bir xil ya'ni men aytishlariga qaraganda maktabga boraman yuqoridagi testda ham xuddi shu holat mavjud ya'ni asli it said that he dismays yo'q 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 yanglishlik yanglishlik it dis meyd it is dismaye that he invents deb davom etib ketadi gap testga bir qaraylik diqqat qaratsak mana bu yerda he is to invent shakli turibdi z deb ya'ni gap davom etmoqda bizda dismay bor ouflowit bor lekin bizga qoida bo'yicha felning uchinchi formasi kerak bo'lgandan keyin biz shubhasiz ardent va kontent so'zlarini chiqarib tashlaymiz to'g'ri javoblar sirasidan demak bizda ourfloit bilan dis dismay qoldi overflow floit toshmoq degan disma biron narsani sodir bo'lganda ko'ngli ranjimoq ana endi its dismaed qanday qilib u shaklga aylanib qoldi desak biz hini gapning avvaliga chiqaramiz keyin is dismani qo'yamiz qo'ydik va invents degan so'zni to invent shaklida keltiramiz testdagi ishlatilgan grammatik qurilma mana shu tariqa yasaldi ana endi biz bu yerga is dismissed to invent sa deb qo'yamiz ya'ni insonlarning xafa bo'lishicha yoki insonlar shu narsadan ko'ngli ranjishlaricha u unga berilgan bank chekini yo'qotib qo'yganini tushunib yetdi bo'lyapti mazmun tomonlama lekin mana bu kontent ardentlar grammatik jihatdan to'g'ri kelmaydi buni tarjimaga emas asosan grammatikaga qarab qo'yishimiz kerak edi to'rtinchi savolda beshinchi savolga e'tibor bersak mening do'stimning mening do'stim ko'zlaridagi muammo sabab kitoblarni o'qiy olmayapti men o'ylaymanki ular tekshiruvdan o'tkazilishi kerak deb sing zey degan bu yerda ko'zlar nazarda tutilyapti chunki yuqoridagi frend birlikda frend birlikda bo'lsa mana bu yerga hi kelishi edi demak zeydan murod frend emas aksincha uning ko'zlari ko'zlar jonsiz bo'lganligi va o'zini o'zi tekshira olmaganligi sababli biz majhul nisbat tanlashimiz kerak majhul nisbat qoidasiga binoan nitda fe'l ing kelishi kerak majhul nisbatga ko'ra biz a variantni to'g'ri deb belgilaymiz nitdan keyin fel uchning kelishi yoki tohe bin fel ayinjning kelishi majhul nisbatda xato asosan nitdan keyin fel ing kelsa majhul nisbat yasalishi mumkin oltinchi savol bu yerda menimcha tepasida artikl qo'yish qoidasi bor yodingizda saqlab qoling At night bu turg'un birikmalar bu yerda umuman artikl olmaydi vaqt so'zi qachonki artikl olishi mumkin undan oldin sifat kelsa demak biz bitta chiziqcha bitta e bor bo'lgan variantni tanlashimiz kerak to'g'ri javoblar sirasidan bu yerga diqqat qaralsak bitta chiziqcha va e artikli bor bo'lgan javob bda bor demak 6. savolning to'g'ri javobi bu b variant endi keyingi testga qaraymiz theres no point in no point in degan so'zdan keyin iborali fe'l bulardan keyin har doim felning i nj shakli keladi va kidan keyin ham felning i nj shakli kelishi kerak o'zi bitta to'g'ri javob bor ekan u ham bo'lsa b variant qolgan javoblar esa grammatik jihatdan xato sakkizinchi savol bu yerda ham report qilish berilgan buyruq gaplarini report qilganimizda to yuklamasidan foydalanamiz va feldan avvalga qo'yamiz To togo shakli bo'lishi kerak va xonadan chiq deydi o'qituvchi bo'lsa o'qituvchi unga buyruq bergan order to'g'ri keladi recommend tavsiya qilmayapti ast so'ramayapti proclaim ta'kidlamayapti balkim tarjimada proklameda xato qilgan bo'lishimiz mumkin agar xatosi bo'lsa izohda yozib qoldiring bu yerda o'qituvchi buyurdi bo'ldi ya'ni ordered me to go qoidaga binoan to'g'ri yasaldi asosan bu yerda so'z tanlash kerak ekan grammatikadan ham ko'ra chunki to go to go degan so'z hammasida bor ekan order recommend, ask, it, proclaim degan so'zlarga ko'ra biz buyruq gapligini inobatga olgan holda o'qituvchi unga buyurdi deya order so'zini tanlasak maqsadga ma muvofiq bo'ladi 9-savol. to'qqizinchi savoln m home kimdir uyimni uyimga bostirib kiribdi yoki sindiribdi nima yo'q to'g'ri bostirib kiribdi yaxshiroq i forget the dur forgetdan keyin 2 xil holat keladi fel ing kelishi mumkin yoki to plyus fe bir kelishi mumkin agar fe'l ing bo'lib kelsa forgetdan keyin fel ing kelsa bo'lib o'tib ketgan ishni eslash bo'ladi to fe bir kelsa hali bo'lmagan lekin qilinishi kerak bo'lgan ish eslanadi bu yerda uyga kimdir bostirib kirgan demak odam bo'lib o'tib ketgan ish ya'ni uyni qulflashni esidan chiqarganini esladi ya'ni uyga kimdir kirganini sezib bo'lib o'tib ketgan ish bo'lganligi uchun men forgetdan keyin fe'lning ing, -ing formasini qo'yaman plyus fel bir qo'ysam u hali eshikni qulflamagan bo'ladi endi qulflashini eslaydi bu yerd esa mazmun jihatdan to'g'ri kelmaydi 10 savolga qaraymiz the whole day kalit so'z shunga qarab va undan keyin still isn't present zamon kelyapti o'ylab o'tirmasi kun bo'yi davomida bo'lgandan keyin has been preparing javobini belgilaymiz qolgan zamonlarda esa the hol day birikma kalit so'z tariqasida kelishi xato hisoblanadi o'n birinchi savol bu ifli gaplar ifli gaplar qoidasiga binoan were type 2 ga ishlatiladi lekin type 2 bo'lganda would pus fe 1 bo'lishi kerak bu yerda have fe 3 bo'libdi demak a javob xato chizib qo'yamiz Was type 2 da was ning kelishi xato chunki ifli qismda was ni ishlatish xato hisoblanadi hatto egamiz birlik bo'lsa-da. b ham xato s were had about. Warning type 2 taikkia kelishi to'g'ri lekin would fel bir kelishi kerak shuni hisobiga s variant ham xato bizda bitta to'g'ri javob d variant qoladi o'n ikkinchi savolga qaraymiz o'n ikkinchi savoln chizamiz bizga zamonlarni tanlashda asosan ega muhim egamiz birlik sonda shuning hisobiga get ko'plik shakldagi fe'lning kelishi xato biz a bilan d ni to'g'ri javoblar sirasidan chiqarib tashlaymiz va keyingi qismga qaraymiz it ega birlik don'tning kelishi xato demak b javob ham xato bo'lsa bitta to'g'ri javob s variant qoladi 13 uchinchi savol bu yerda so'z qo'yishimiz kerak men hayronman nima uchun o'qituvchi mendan doskaga chiqishini so'rasa his qilaman nimani asabiylashish mazalilik previus tarjimasini bilmadim dini. bu yerda asosan nervous javobi to'g'ri kelyapti asabiylikni his qilaman degan mazmunda bo'ladi previous yo oldingi bo'lishi kerak menimcha oldingi avvalgi degan ma'noda kelad bu yerda fe'l bilan hissiyoti ifodalanishi xato 14 to'rtinchi savol bu yerda yana ifli gaplar kelibdi biz ifli gaplarni qoidasiga ko'ra qo'yib chiqishimiz kerak demak ifli gapda present simple ning kelishi to'g'ri biroq undan keyin will yoki shall fe'l bir bo'lishi kerak bu yerda esa have fel 3, ya'ni present perfect forma kelgan ifli gapda presen porfikni ishlatish xato b variantda past perfect qolipi va would have 3. bu to'g'ri if 3 qismi formula jihatdan to'g'ri joylashgan C variantda e'tibor bersak ifli gapda past simple kelishi mumkin lekin undan keyin would fel 1 bo'lishi kerak bu yerda esa future perfect zamoni kelgan future perfect perfectning kelishi bu o'rinda xato d varianti ifdan keyin nice, will vilni ishlatish xato hisoblanadi to'g'ri javob b variant qoladi 15. beshinchi savol <coughs> someone insonni bildiradi kimdir deb insonni bildirishda nisbiy olmoshlarda ikki xil so'z ishlatiladi yoki hu yoki zat ishlatilishi agar variantlar ichida hu bo'lmasa biz majburan zat javobini olamiz nega a variant xato chunki bu ishlatiladi nega hu xato huzdi oldi ham orqasi ham ot bo'lishi kerak nega ven xato bu yerda paytni bildiruvchi biron bir so'z kelmadi o'n oltinchi savol o'n oltinchi savolda diqqat qilishimiz kerak tmato birlik ko'plik bo'lgan variantlarni to'g'ri javoblardan olib tashlaymiz bu brought ketdi have been brought ketdi bizda b hamda s qoldi agar biz b ni qo'ysak ish harakat doimiy bo'ladi lekin bu yerda katta yuk mashinasi restoranga keltirildi de mazmunan inkor bo'l e, mazmunan o'tgan zamon bo'lgan javobni tanlashimiz kerak bu yerda esa b variantni qo'yish xato doimiy degan ma'no kelib chiqib qolishi mumkin va bu esa tarjimaga to'g'ri tushmaydi 17 savolda would you go and buy some sen borib biroz sut sotib ol degan mazmunda sotib olasanmi deb so'roq beryapti demak sut tugagan bo'ladi tugamoq ma'nosini esa out of beradi Be out of tugamoq nihoyasiga yetmoq degani va bu b variant to'g'ri qolgan javoblar esa mazmunan xato 18 savolga qarasak sifatlarning tartibi berilgan avvalo birinchi navbatda fikr sifatlari keladi rang sifati b variantda redning kelishi xato s variantda hajm sifatining kelishi xato d variantda fikr rang hajm sifati a variantda fikr hajm va rang sifati a biz tartib bo'yicha belgilasak a variantni to'g'ri javob deb olamiz buni bilishning eng oson yo'li sifatlar berilgan tartibni tinchgina yodlash mana shu orqaligina testni to'g'ri bajarishimiz mumkin shunday qilib bugungi 18 sonli grammatik testimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga ushbu test tahlili manzur kelgan bo'lsa videoga layk like tugmasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang eng sara test tahlillari al obod kanalida sizlar uchun hamisha harakatdamiz agar qandaydir bizdan bir kamchilik o'tgan bo'lsa bexijolat izohda yozib qoldiring bu xatolarni isloq qilishlikka qo'ldan kelguncha harakat qilamiz e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi test tahlillarda ko'rishguncha xayr